Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa Diana Yagafarova hijobga kirgan videosi ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Hozircha Diana Yagafarova haqiqatan ham hijobga kirgan yoki kirmaganligi haqida o'zining Instagram sahifasida e'lon qilmadi. Ammo bu shunchaki kontent uchun kiyilgan kiyim bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham biz Diana Yagafarova hayot yo'lida omad tilab qolamiz.